Hozir Qozog'istonga 5 ta apparatni sotadi. Oylarini qilib beryapti 5 ta odam. Armatura butadienni qilib berishga e'tibor bilan qaranglar. 3 fazali, bunga 0 kerak emas. Iloji boricha emas, bu shart, majburiy. Давление uchun ham yerga qilib qo'yaverasizlar agar. А так majburiy joyi mana bunaqa avtomat alohida o'ziga beringlar. Mana bu bunga, bu uchun ketyapti. А bu alohida boshqa armatura kesadigan uchun ketyapti. А bu выпрямитель ga, sim tekislaydigan ketyapti. Hammasini bitta avtomatga tiqib tashlamanglar shunaqa qarab. Mana bunaqa через mana bundan o'tadi. Mana shular hammasi avtomatda bo'ladi. Apparatga нагрузка qilib qolsa, apparat yurmaydi o'shanda. Hop, kesadiganimiz. 45 talik armatura kesadiganimiz, keskanda ham tekis qilib kesib beradi. Shilib yubormaydi, suplab yubormaydi. Bu 28. Mana. Qanday, shaqillatib tashlayaptimi aka? Obyektimizga armatura qo'shadigan, armatura kesadigan 45lik olib kelindi, доставка lari hammasi qilib berildi. Qurilish avjida bo'lyapti. Bu apparatlar ham yetmayapti, qo'shimcha bo'lyapti.